assalomu alaykum hurmatli youtube kanali foydalanuvchilari mening ismim ikrom sizlar bilan ko'rishib turganimdan mamnunman gapni qisqa qiladigan bo'lsam bugun sizlarga ritmi telefonlarida ilovalarni klonlash aniqrog'i ritmi to'qqiza android telefonlarida ilova programmalarini ikkita qilish bu bizaga nima uchun kerak bo'ladi biron bir, bir programmani ikkita qilsak ya'ni kirolmasak ikkalasini ham ishlatsak iş, bo'laveradi masalan bir xil xilisi programmani ikkita qilib ikkita akkaunt ochib olsak bizlarga bir kunda uch ming so'm emas balki olti ming so'm pul to'lab beradi ho'p unday bo'lsa videoni boshladik bizlarga sozlamalar ya'ni telefonni nastroykasiga kiramiz bu yerdan qo'shimcha sozlamalar degan joyini tanlab ustiga bosamiz bu yerda mintaqa degan joy bor qarang yaxshi mintaqa o'zbekistonda turibdi bizlar shuni <coughs> hindistonga o'zgartiramiz bu yerdan hindiston tanlaymiz va hindistonga o'zgartiramiz mintaqani mintaqa o'zgaradi xosh programmalar ham o'zgaradi bu yerda 3 ta programma chiqadi giap mi pi va mi kredit shu uchta işte, programma chiqadi shundan get aps degan programmani tanlaymiz va ustiga bosamiz bu yerda me degan belgi bor shuni ustiga ham bosamiz e, so'ng bu yerdan tepadagi del apps degan joy bor shuni ham bosamiz bosib kirsak bu yerda ikkilangan ilovalar degan joy chiqadi shu yerda nechtailo ilovangiz bo'lsa hammasini xoh o'zingiz istagancha lonlasz mumkin men bu yerda bir xilis va google fe otomas ilovalarimni <coughs> ikkita qilganman bu yerdan ap cloner degan programmani avto ilon uz degan programmani ustiga bossak qarabsizki avto ilon ham ikkita ap clonner ham ikkita mana va bu yerda mana bu xususiyat barcha redmi telefonlarida mavjud bo'lib faqat redmi to'qqiz a telefonlarida biroz murakkabroq bu video hammangizga manzur bo'ldi degan umiddaman va sizlarga qotadi unday bo'lsa men juda xursandman kamchiliklar bo'lsa ming bor uzr sog' salomat bo'ling